internetda pul ishlashni xohlaydigan va bu ishni mumkin emas deb o'ylaydigan muxlislarimiz diqqatiga. YouTube'dagi xuddi shu sohada juda omadli faoliyat olib borayotgan UzMoney kanalini taklif etamiz. Mazkur kanalda siz internet orqali pul ishlashga aloqador bo'lgan o'nlab loyihalar bilan tanishishingiz, shuningdek, ishlagan pullaringizni qanday olishni o'rganishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling. Kanal manzilini video ostida qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'sha o'zining kutilmagan va yangidan yangi qiziqarli ma'lumotlaringiz. Siz kutayotgan kanal Turfa Olam. Hindistonning Bombay shahrida joylashgan Stone nomidagi urologiya tadqiqot institutining olimlari 2007-yilning 18-fevral kuni Villas Hugo ismli kishining buyragidan shu kungacha insonlar buyragida uchramagan toshlarning eng yirigini olib tashlashga muvaffaq bo'lishgan. Hugo'ning buyragidagi toshning kattaligi esa 13 santimetrni tashkil qilgan va bu bilan Villas Hugo o'zi bilmagan holda Guinnessning rekordlar kitobiga ham kirib qolgan ekan. Xuddi shunga o'xshagan eng antik rekordlar haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni siz sevgan kanalingiz Turfa Olamning hozirgi roligi orqali tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Bir tomondan kulguli, ammo o'ta xavfli bo'lgan rekord ham shifoxona bilan bog'liq. Britaniyalik Toni Collins ismli kishini qandli diabet xastaligidan aziyat chekkanligi sababli Angliyaning Wiltshire grafligiga qarashli Swindon shahridagi Malika Margaret shifoxonasiga olib kelishadi va odatga ko'ra bemorlar xonasida o'rin bo'shagunga qadar uni yo'lakda qoldirishadi. Bu paytda esa Toni Collins o'zini rekordlar kitobiga kirishini umuman tasavvur qilmagan bo'lsa kerak. Negaki u o'sha shifoxonada hamma o'tib qaytadigan yo'lakda o'rin bo'shashini kutib 77 soat 30 daqiqa qolib ketishini bilmagan. Xullas, Toni Collins ham o'zi bilmagan holda yo'lakda eng ko'p yotish bo'yicha Guinnessning rekordlar kitobiga kirib qolgan. 1938-yilning 17-oktyabr kuni Montana shtatining Butte shahrida tavallud topib, 2007-yilning 30-noyabrida Florida shtatining Clearwater shahrida 69 yoshida bu olamni tark etgan Evil Knievel ham o'z davrida juda antika va hech kim takrorlay olmaydigan rekordga sohiblik qilgan. Eng xavfli tryuklarni mototsiklda mohir ijrochi sanalgan Evil Knievelning butun umri davomida 433 suyagi singan ekan. Qara, ya bu bilan ham Guinnessning rekordlar kitobiga kirsa bo'larkan. Bizningcha Evil Knievelning bu rekordini yangilashga hali beri aqli sog'lom da'vogar topilmasa kerak-o. Bu rekord ham o'zining betakrorligi bilan ajralib turadi. Uni yangilash u yoqda tursin, takrorlashni ham hech kimga maslahat bermagan bo'lardik. Endi rekordning o'zlari. Janubiy Koreyalik keksa xonim Cha Sa-sun haydovchilik guvohnomasini qo'lga kiritish uchun topshiriladigan imtihonlarning soni bo'yicha butun yer sayyorasida misli kutilmagan yutuqlarga erishgan. U ushbu guvohnomani olish uchun bir emas, ikki emas, 960 marta imtihon topshirgan va nihoyat 960-chi imtihonda ushbu qog'ozni o'z qo'llariga haqli ravishda olish baxtiga muyassar bo'lgan. Inson organizmini ko'p narsalarga qodirligini butun bir insoniyatga 2007-yilning 25-iyun kuni Fransiyaning Grenoble shahrida vafot etgan Michel Latito isbotlab bergan. Sababi u hech kim takrorlay olmaydigan rekordlar o'rnatgan. Michel Latito o'zining metal buyumlarini iste'mol qila olishi bilan boshqalardan ajralib turgan. U vafot etgunga qadar 18 ta velosiped, 15 ta supermarket aravachasi, bir dona kompyuter va shu kabi buyumlarni yegan. Michelni Guinnessning rekordlar kitobiga kiritgan harakati esa bu uning Cessna 150 rusumli samolyotni 2 yil davomida butunlay yeb tugatganidir. Aniq faktlarga qaraganda Michel ushbu buyumlarni avval maydalab, keyin ma'lum miqdorda iste'mol qilgan. Bu ishni hech kimga hech qachon qilmaslikni va buning hayot uchun o'ta xavfli ekanligini eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Turfa Olamni kuzatishda davom eting. Siz xohlagan antika ma'lumotlar hali oldinda.